assalomu alaykum, hammaga sizlar bilan Zoylo TV kanali. Do'stlar, sizlar bilan birgalikda bugun biz The Forest o'yinini o'ynab maza qilib dam olishga harakat qilamiz. Bu The Forest kompyuterda emas, telefonda albatta. Biz ko'proq telefon o'yinlarini chiqarishga harakat qilyapmiz va biz bilan har doimgidek Visual Gamer kanali salomlashib qo'yamiz. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan The Forest o'yinida. Xullas do'stlar, bu o'yinni hamma bilsa kerak, qanaqa o'yinligini, o'yin rejimi, выживание tirik qolish kerak. Xullas, bizni qo'limizdagi narsalarga e'tibor bersangiz, ozgincha ishlatilgan. Biz shunchaki sinov tariqasida ko'rgandik qanaqa bo'lishini. Xullas, bizda yana bir ikkita narsalar bor, mana ko'rishingiz mumkin, taxta, yog'och, xullas ko'p narsalar emas. Xullas, biz boshladik. Hozir daraxt chopib olamizmi? Biz ko'chamiz qilganda chidolmadik. İşdan. Ozgina resurslar ko'rdik. Demak, aka mana daraxt qo'yganmiz. Daraxt qo'ydik. Ayiqmas bu, to'ng'iz. Bu yomir ekan. Bu yomir ekan. Qoching, qoching. Men qochdim. Короче, men qurol yasamadim hozir. Craft qilib olish kerak bitta narsa. Aruzi. Voy, ket, ket, bor, bor, qoch. Qoch, qoch. Hoz o'laman, hoz o'laman. Mana, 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 mana. Siz anu qilib ko'ring. Nima edi? Bitta narsa yasab olayman. Yo'q. Yo'q, sizlarga kabalda meni ko'rinmayapti. Nimaga ko'rinmayapti? Bilmadim. Tayoqdan yasasa bo'lar ekan, bittasini yasab ko'rish qani. Kamonni qanaqa qilib yasasa bo'lar ekan. Buning uchun menimcha suyak kerak. Hozir bu bunda anu oruvjalar emas desa bo'lar ekan, ko'rdingizmi? Alo. Kavan sizni rostdan ko'rmayaptimi? Yo'q. Mana men bu tarafimda turibman. I? O'ldirmoqchisiz-a meni? Qanday? Mana mana uryapti-da mana. Otsa ham bo'ladi. Uy. Uy. Tushunmadim. Yo, men o'ldirib qo'ydim qol sizni. Mana. Men nima ko'pishdinglar deb savol berdim. Yana aytmaydimi? Opa. Ya, hozir. Uy, ko'rib turibsizlar, obunachilar qanaqa harakat qilyapmiz mana. Uy, o'zi ham rosa merganmanda ko'rib turganinglar. U ko'zimni oldida. Uy, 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 balakat. Hozir o'laman men ham hozir. Uy, ana. Mana mana o'ldim, короче. Ketib qolmadingizmi hech qayerga? I, kaman. O'ldim. O'ldim men ham. O'ldim, meni ham o'ldirdi. Qattaysiz? Qattaydi? Endi bir birimizni qattim. Bitta kabanni o'ldira olmayapmizmi hozir? Yo'q, men aytyapman, qarasiz hozir. Men hozir topolmayman. Kartani qarang. Kartani? Bu yerda karta bormi hali? Da, hozir qatta edi karta. Ko'rdingmi boya? Ha, nastroyka. Nastroyka. Ha, nastroyka. Aha. Mana deb bir. Ha, mana topdim. Mana bu qayerdan bu belgilash iloji yo'q. Mana bu yo'q, siz qayerdasiz? Ma, 2 o'ng tarafda 2 deb yozilgan-ku. Ha. Katakcha bilan saniyman. 2-chi qator 5-chisi sizda turibman. Burchagida. Pastdagi burchagida. Qayerda raqamlar berilgan? Pastda harf 10 topdi. Xo'sh, sizni qirib. Endidan 11 da. Qanaqa 11 da? G11. Ha, G11 da. Uu, boshqa taraflardan paydo bo'lib ketibsiz u. Voy, dod aka. Men E2 daman. E2 mi? Ha, E2 da. Voy, dod. Eslatdim o'lmaylik. Ha, endi nima qilamiz? Adelni tomondan kuchayib boramizmi? Yo, qanaqa boraman hozir. O'lib ko'ring-chi. Yon atrofingizni ko'ring. Mana buni azob. Ya mayli, o'zim o'lib ko'raman, chunki uzoqdaman, kabamni bitta narsa ko'rdim. Bechora personaj charchab qolar ekanda. Kuchi yo'q ekan. Loy ekan, tirtiq. Ha, balchiq loy emas. Mana, ay qo'y bilan quchoqlashaman. Vajay, bos, bos lazim. Ha, ana. Bo'ldik. Xullas, mana paydo bo'ldik. Endi qayerdan chiqdik? Kartani ko'ramiz. Endi bo'lsa A9 daman.
A10'da. Ha yok, B10'da ekranı. Var. B10'da, B10. Siz kaç Ben gün? 12. Siz kaç zaman dediniz? Zaten şu şey yalnızca bana mı? Bu da bu şey yapamak Kaç taraftan? Ama sağ olu oydan yurt gelesin. Demeyin, yani şu sağ olun git yapma lagi. yani. Vay, siz ne için hemen dediniz? Di. Ya bu tutuşta bu araba mıydı lagi? Hazır. İyi bomba, iyi bomba demem. Hasta otunu bitten arsan sana koruyduk. Gel oğlum. Ya bu da respawn mı verse bularken? Hasta ot. Has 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 has. Bana. İyi vay pelaket. Hiç anı bitti cevap. Hiç kaka kozgan mı etmiyor? Hazır respawn. Yani ben resmen değilim. Yo, siz vermeyin. Uyumuz yok çakır hanım. Vay Bu pelaket. se... Bosa Tutayım uşa joydan çıkardı ki o mu uyu bosa. Ma. resmen derim. Yo, dur, vermeyin, vermeyin. Hatta. G11'de o payda buldum. Böyle böyle bari. Hani katasın. Aa bırakın. Alayız. Katasın. Ettim yani. Üç çocuk oldu. Boğaz işte. Ha gördüm bana. Uzaktan bir iştansız gelir bu kim eken? Vay, şunca narsa yegan bana. O'zimiz o'ynab ko'rdik-ku, ayiq qoldirgandimi? O'shandagi narsalar ham ketdi-da. Tamam, Minecraft'te baş. Birinci daraxtdan boshlanadi. Nima bormi? Meni urib olmay. Voy, ana. Ya, meni uring deb aytibman-da men. Urib olmay dedim. Ha, bilmadim. To'g'ri aytish kerak-da. Hoppa. Nechta? Bir. Uy. Men hozir endi men birinchi navbatda o'zimga nima yasayman, bilasizmi? O'ziga. O'zimga. Yo, to'xtang, birinchi tayoq yasash kerak ekan, chi bilan. Stick. Nimaga tayoq? Stick, anu qurol yasayman o'zimga. Uy, akala qaylani ishlab ko'rdi. Nima bo'lib ketdi? O'zing ketdi borgan. Vay. Menda u bor. Uyga? Ha, kabalarni yoniga bormay turaylik hozircha. Bu turishimizda. Ol siz narsangiz tushadi, lekin kartada ko'rdingiz-ku, har xil joydan paydo bo'lib qolamiz. Ha, bandar yoniga bormayman ekanlar. Ha, tosh ham olib qo'ying bir ikkita, kerak bo'ladi. Toshni chopayotganingizda metal ham beradi sizga. Qarang, bu o'yinni agar obunachilar yoqtirib qolsa aniqlamizmi? Nima deydi? Birga obunachilar bilan ham olamizmi? Bitta tashi kim yordi, menmi sizmi? Men yordi. Yo'q, chunki hozirgina men bittasini aniqlagandim-da. Yo'q, hozir qarang, bu yer tushgan narsa qoldiqlari ishlasa yo'qolib ketadi. Ha, yo'qolar ekan. Uzoqda ikkita kavon menga chiroyli ko'rinyapti-da, lekin o'zi qisgan bor-ku. Ha, endi to'xtang, hozir ha, mana ko'rdim. Hatto sizni o'xshaydi. Ha, metal kerak ekan. Bizda 24 tagini tosh bor. Metal bormi-da? Bor, bor. 13 ta bor-a. Kerakmi mana tashladim. Kerakmi? Akala qayerda? Qo'qongan udar bo'ladi. Endi bermayman lekin. Yo'q, o'ziz ketib qolibsiz, bermoqchi edim endi. 3-chi keldi, 5-chi keldi. Drop. Qayerda akala tushgan aytaydi. Yo'q, qani-da. Bu o'zi nima, bir nimadan bir qulab kelgan odam bo'lsa, bunga anu paket qatdan topdi, o'shanga hayronman. Ha. Metal fragment nima? Nima nimas? Metal fragment. Sizga men nima berdim hozir? Yo'q, crafting qilib bo'lmaydi. Bu metal o'rnak degani. Hey. Metal fragment topish kerak. Bo'pti. Buni oddiy robot desa. Yo'q, qo'yam. Bu shunday qo'zma qo'z. Ha. Mana nima qilish kerak buni hozir men tayoqdan boya obunachilar ko'rganinglar, demak o'zimga anu sanchiq yasagandim, hozir endi bilmadim. Nima yasamagan? Yo, yasagandim endi. Men chunki ko'pra tayoq ketsa kerak-da. Stick. Yo'q, qo'z, na qo'z ko'mir. Bilmadim. Nima dediz? Ko'z dedizmi? Ko'z. Ha, ko'z. Yo, ko'z ayiz-ku. Boltani udarini yasasa bo'lar ekan. Boyagi bizlardagi metal nima dediz? Kloz ore, metal ore. Ha, bizaga metal fragment degan kerak ekan boltani. Boltani metal fragment. Kloz uchun. Daraxt o'rnatsa bo'lar ekan. Yo, menimcha bo'lmaydi. Bu daraxtga biz kuchimiz yetmaydi. Agar anu kuchli-kuchli boltalar olsa, iloji bo'lishi mumkin. Metal. Hoppa.
mana do'stlar, hozir sizga bitta zo'r narsa, endi zo'r emas, bitta narsa ko'rsataman-da. Yuring, ana toshlarni chopaylik. Toshlarni chopaylik. Toshdan metalga o'xshagan narsalar chiqadi, lekin boltani sinsa nima qilamiz keyin? Oda nima? Haqiqiy Forest'da. Voy, lagat. Nima deysiz? Yo'q, ko'ryapman endi, nima qilay endi? İkide. Nima qilay endi? Qochamiz, suvga qochamiz. O, metal oraya kerakmidi? Yo, metal fragment kerak. Metal oraya deganda bu yerda hozir. Xos, ko'raylikchi. To'xtang, nima edi? O'sha oltinni o'zi anov qilmasmikan? Ishlov berib bir nima qilish kerak emasmi? Mana. Yo, menimcha. Pascraft ko'raylikchi. O. Metal fragment. Men xos bitta narsa yasayman hozir. Uy. Shuncha yasagan narsam kuydi. Nega? Bilmayman, hozir anu sanchqilar yasagandim. Qatgadir otib yubordimi? Yo, sizga o'tib ketdimi? Vay. Voy, barakat. Call degan narsani so'rayotganmidingiz? Close. Call degan u ko'mir demoqchi edim. Bormi? Yo'q, men shunchaki tarjimasini aytdim. Onakalar botiz bormi? Bolta joni bosh ekan qolgan hozir. Meni tugadi. Tugadi. Uy, nima bo'lyapti, palakat? Yo, nima to'g'ri? Biz o'ynashni bilmaymiz. Topib bo'lmaganlar ham bo'lganda. Drop yo'q, drop. Dropmi? Drop o'sha PUBG'chilar biladimi? Endi nima qilasiz qo'lingizda? Bitta plan bor sizga bolta olishi. Ha, video. Yo'q, qani, nima edi? O'lasiz, narsalaringizni menga vasiyat qilib ketasiz. Yo'q, qata spamni narsa qo'yib qo'yaman. Spamni men nastroykadan. Yo'q, qayerda spam qilish? Yo'q, uni sen bilmayman lek. Rostdan shunaqa qilmoqchimiz? Ha, o'laman. Xo'sh, sal shoshmay tursiz, bemalol o'lsangiz bo'ladi. Nega? Mana bosing, hamma narsani taching. Yoki o'zim o'ldiringiz. Qani? Mana. Uy. Mana. Mana. Respawn. Ha, bilasizmi qanday qilibshi? Da, shunda bitta. Lasim qatta paydo bo'ldi. Qatta. Biz ikkida. Qatta turganimizni bilardingiz-ku, to'g'rimi? O'shanga qarab kelaverasiz. Bilasiz. Biz G10 damiz. Buni ham nima siz? Orqangizdaman. Ana bu ishtonsiz sizmi? Uzoqdagi. Ha, shu bitta ishtonga qarab ketdim. Yo, bitta narsa yasagandim, ko'rasizmi? E, savol. Ha. Qani? Bolta yo'qmi? Bermadi menga. Uxladingiz. Ha, o'ldirishingiz kerak. Uxladingiz. Qani? O'ldiring meni. Hozir bir minut. Anoga sotiraman, to'g'riga sotiraman. Qarang, qarang, Mamutga kelinglar. Bo'lganlarim. Uy, bunga tayoq qo'ysa bo'larmikin? Aha. Buni ham xuddi anu Minecraftga sal pal o'xshab ketar ekan. Ko'p emas lekin. Mana shu vizimanda. Qani mukkani olov qo'yib qurgandim, lekin yoqolmadim. E, orqangizdami? U omad qara. Omad orqasidan omad. Ey, idam. Palakat bo'lyapti hozir boru. Nima qilmoqchi edim? Ha, men sanchiq yasayotgandim aytgancha. Bitta sanchiqni bir qilasan deyapti. Qanaqa qilib sanchiq yasayapsiz? Ha, daraxtni birinchi tayoq qilasiz, tayoqqa sanchiq qilasiz. Qanaqa narsa? U mana yog'ochqatdan yasadingiz mayli. Mana bitta. Yasadim. Yo, bo'ldi. Shu narsani beraman, boshqa narsa bermayman. Sizga yog'och beradigan bo'lsam, o'zimnikini ham qo'shib beraman. Mayli, bitta yog'och sizga aylansin. Mana. Tashlaring orqangizga, mehnat qilib sarflamang. Mana qarang, bittani boshingizga otib ko'ring. Mana qarang, qani turish qarang. Hoppa, menga qarang menga. Otingmi boshingizga? Boshingizga o'raman-da. Men hozir. Bosh pishirsa bo'ladi, mana.
Yo bilaman, hozir mana bitta kabaldagi sakrab ko'rmoqchiman. Narsani tashlab keting. Yo, narsalar bo'lsam o'lsam qoladi. Kimda qolasam? O'lgan joyimda qoladi. U охотник. Zvelo охотник. Yeboy. Bitta udarda. Bitta udarda. Mana ikkinchisiga lekin yana bitta udar kerak ekan. Da, oting. Yeboy, mana endi bilasizmi, taniysizmi Zveloni? Buni qanaqa qoladi ekan? Ana qo'lga bossangiz oladi. Ko'rdingizmi? Endi o'zimizga branyami, nima edi nomi? O'shani ham yasasangiz. Nima yo'qolyapti? Voy, palakat. Yo'q, o'zini yo'qotib qoldi. Tezroq harakat qilish kerak-da o'shani. Mana bitta kiyib ko'ring, kiyik. Qani? Zvelo охотник, o'zingni ko'rsat. Sal qaravoraylik, uzoqdan qorong'uda hozir sal tushuningda sizlar. Bitta 24 tik kiyim kerak. 24 tik kerak. Kiyimni qochirishini qarang, qochirishini qarang. Ana. Yaxshi plus. Mam siklarim zoya ketyapti. Hozir bitta kiyik o'sha olmasam. Mana. Mana do'stlar. Nima bor ekan? 50 bitta fragment. Mana. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, menda ozgina texnik nosozliklar bo'ldi va Visual Gamer ko'rib turganingizdek shuncha narsani qurib qo'yibdi desam, bu aniq yolg'on bo'ladi. Bizlar kimningdir bir serveriga kirdik. Kimniki edi? Alisiya deganning serveri ekan bechora. Shuncha narsani quribdi endi, nima qilamiz endi? Xullas, xullas mana. Shunchaki bu birinchi video, birinchi o'yin bo'lganligi uchun trenirovka sifatida ko'ryapmiz do'stlar. I charchab qoldi personaj. I nimalar bo'lib ketdi? Yana tashlash kerak, rahmat. Ha, dushi rahmat. Ha, dushi. Nimalarni o'tyapti? Lekin bo'ldi. Hozir miltiqam berdimi sizga? Yo'q, miltiq berdim. Qo'y, mana. To'xta, mana. To'xta, to'xta. Endi qo'y. Fragment ko'rdim bular nimaligini. Uyman buni. U qolalar ekanman xullas. Mana buni qarang. Vashi bomba-yu bu. U pistolet olalar ekanman bular. U avtomat olalar ekanman. Hozir jahlimni chiqarmay o'ldirib yuboraman shuncha. Qani bitta avtomat olib ko'rsating menga. Yo, olmayman. Ha, hozir boshingizni mo'ljallayapman lekin. Bo'da, bitta ko'rsating men. Shi, nima deb aytaman? Qana chetdan. Men bu keyingi videoga qo'yaman o'zimda. Ha, bitta. 1 minut degan, 1 minut craft bo'ladi. Ha, craft qilyapsizmi hali ham? Ha, unda kerak emas mana, keyingi videoga qo'y. Vi. Hozir admin qani bo'lar ekan? Nima? Admin qaysi? Admin qilmay. Mana o'zim qo'limda qoladi. Ha. Vi. Voy, yo, mayli. Mayli. Necha tushunamiz? O'zing ha, hozir pauza. Aha. Kiring, o'zim server ochib oldim. Kiring. O'zimiznikiga qaytdim. O'zimiznikiga qaytdik, chunki boy ko'rdim. Necha chopishdi? Endi chopganda ham narsa berdi yo'q sizga. Bechara. Tak, resurslar. Yesakilar rekord. Kelsa sizga bitta syurpriz bor. Craft qilayotgan avtomatim esa yo'q. Ko'rdingizmi? Ovqat tayyorlayapman. Ovqat ko'p so'p. Barchasini olib qo'ymang. Uy? Bo'ldi endi ikkitasini oldingiz, endi qolganiga tegmay, qolgani meniki. Akalar qanday yegan? Mana yedi. Qani hozir bitta kostyum tayyorlab yuborsam ekan. Ana ovqat ustiga bosasiz, o'zi chiqadi, o'shanga bosasiz. Uy, ustimga bir nimalar yasasam bo'lar ekan hozir yetar ekan. Men bilasiz, nima yasaymi? Nima yasaysiz? Siniki nima edi? Tayoq. Tayoq yani, tayoq yo'q. Men karuchi toporni toshligini bo'lsa ham yasab olishim kerak hozir. Chunki qolmadi. Akalar. Ha, close degan narsa bormi sizda? Bitta bo'lsa ham. Close degani? Bitta bo'lsa yetadi menga. Menimcha, ko'mir degani. Shu bormi sizda bitta bo'lsa ham? Yo'q.
Close degan boshqa narsa ekan. Uni anu jonivorni o'ldirib olamiz. Davay. Bu atrofda jonivor ham yo'q. Bu atrofda jonivor ham yo'q. U avtomatizm va ishlata olmaysiz. Uni o'qni ham yasash kerak demoqchiman. Vay kur. Boshqa tishli. O'zini o'zi anov qilgan odammi? Voy. Ikkita sanchqi ketdi qilib ko'rdim, o'lmadi shunda ham. Akalar bizga mana bu gap. Bizga nima deydilar? Nima? Endi to'rt kun o'rganyapman. Hayvonni o'ldirib olish kerak dedim. O'ldim, o'ldim, o'ldim kelyapti. Mana. Garchi qochdim. Loy. Kavanga? O'ldirdingizmi? Alo. Vayyo. Do'stlar, mana loy emas, balchiq bo'ldik. Voy, bitta to'ng'izni olayotgandim-u. O'xshamadi unchalik. Maki. Qatasiz hozir? Alo, qatasiz? Yo'q, hozir kiribdim. Ey, chiqib ketdingiz. Men nega unaqa bo'lyapti? Mana. Kirdingizmi? Serverda. Qanaqadir qochishlar bo'lar ekan. Kirib olavering o'shanda videoni bosib. Nima qilganingiz endi? Hozir bitta o'q qo'yishlar bo'lsa. I, ikkinchisi ham. Vay. Oy, zo'r. Zo'rg'a. Menga qarangchi. Uzoqdan otmasin. Ha, dravavik mumkin. Ha, dravavik. Bu ko'rsatib. Nima qiling? Qayda yana otsa bo'lar ekan. Bu katta bola. Ichidagi narsalar olib bo'ldingizmi? Endi kallasini olyapti kallasini. Ey, bak, bak, bak. Do'stlar, ko'rdinglar, bak bo'lib qolganini. Hozir to'ng'iz u tarafda edi, men bu tarafda ko'rdim. Salgina, anular bor ekan. Meni ko'rdingizmi qanaqaligimni? Ha, ko'tarilib ketdik. Короче, pauza. Bir. Do'stlar, shuning bilan videomiz, bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz hozircha trenirovka qoldik. Nima qanaqaligini. Xullas, men kiyim yasadim bugunlikda va Visual Gamer esa o'zicha dravavik yasadi. Xuddi ishlatishni biladigandek-da hozir. Ha, 3 ta o'q bilan, bitta dog'da. Men ko'rdingizmi? Men sanchiqda bitta dog' oldim. Xullas, xayrlashib qo'ying. Sizga rahmat. Mana bu do'stlar sizlar bilan bo'lgan, albatta like va podpisatsiya bosing. Sanchiqlar meni aytganlar, sog' bo'ling. Ha, sog' bo'ling. Yetib qoldim. Xullas, biz bilan qoling.